Davlat rahbarining tegishli qarori bilan kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligining mahallalarda ishlash tizimi joriy etiladi. Shu munosabat bilan ushbu vazirlikka mehnat bozorini, band va ishsiz aholini tarkibiy tahlil qilish, bo'sh ish o'rinlari va ishsizlarni hisobini yuritish, hokim yordamchilari faoliyatini muvofiqlashtirish kabi asosiy yo'nalishlari belgilab berildi. Qaror bilan mahallaba ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi tugatilib, uning barcha vazifalari kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligiga o'tkazildi. Hujjatga ko'ra vazirlikning tuman bo'limlari, tuman hokimligi hamda mahalla fuqarolar yig'ini o'rtasida mahallalarda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha 3 tomonlama mahalla shartnomalari tuziladi. Loyihaviy yondashuv asosida og'ir ahvoldagi 1000 ta mahallaning infratuzilmasini yaxshilash, jumladan elektr energiyasi, internet, suv ta'minoti uchun vazirlik tomonidan ishlab chiqilgan loyihalar asosida mablag' ajratiladi. Vazirlik huzurida yuqori natijaga erishgan 50 nafar hokim yordamchilaridan iborat loyiha menejerlari guruhi tashkil etiladi. Hokim yordamchisi ko'rsatkichi past tumanga biriktiriladi va ular o'z tajribasini shu mahallalarda joriy etadi. 2025 yil 1 dekabrgacha 50 ta tumanda, 2026 yilda qolgan tumanlarda 50-100 gektardan ijara asosida ajratilgan qishloq xo'jaligi yer maydonlarida sanoatlashgan plantatsiya, bog' va uzumzorlar tashkil etiladi. 2026 yilda har bir viloyatda kamiga 2tadan ko'p qavatli kompleks sanoat markazlarini barpo etish va tadbirkorlarni joylashtirish loyihalari amalga oshiriladi. Sanoat kirib bormagan mahallalarda 2025 yilda 1000 ta, 2026 yilda 2000 ta qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash va kichik ishlab chiqarish loyihalari ishga tushiriladi. Har yili kamida 500 ta hunarmandchilik va kasanachilik loyihalari mahallaning o'zida joriy etiladi.